Assalomu alaykum, hurmatli brifing ishtirokchilari. 9-chi Surxondaryo okrug saylov komissiyasi barcha vohadoshlarimizga bugun 24 oktyabr kuni soat 8:00 dan saylov jarayonlari tashkil etilgan 860 uchastkada boshlandi. Saylovchilarimiz haqida siz brifing ishtirokchilariga ma'lumot beradigan bo'lsam, bugun 24 oktyabr bizning viloyatda 1,467,012 nafar saylovchilar yagona tizimiga kiritilgan. Shundan erkaklar 687,872 nafar, ayollar 779,140 nafar, nogironligi mavjud shaxslar 59,908 nafar, shundan ko'zi ojiz nogironligi bo'lgan saylovchilarimiz 1,632 nafar tashkil etadi. Keksa saylovchilarimiz 149,419 nafar, 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan saylovchilarimiz 510,699 nafar tashkil etiladi. Saylov jarayonlari barcha 860 ta uchastkada 8:00 da boshlandi. Bu bo'yicha joylardan saylov qonunchiligi bo'yicha okrugga biror bir shikoyat yoki murojaatlar kelib tushmadi. Saylov jarayonida bevosita birinchi marta ishtirok etuvchi saylovchilarimiz hamda turgan joyida ovoz beruvchilarimiz hammasi o'sha kun davomida o'zlarini ovoz berish huquqlaridan foydalanadi. Bu bo'yicha barcha tayyorgarlik uchastkalarda ko'rilgan, saylov ovoz berish jarayonlari boshlandi. Bu qisqacha shu kunga qadar viloyatimizda muddatdan oldin ovoz berish xabaringiz bor. 14 oktyabr kunidan 20 oktyabr kunigacha davom etdi. Ertalab 9:00 dan kechqurun 19:00 ga qadar. Okrug hududida 19,673 nafar o'zlarini muddatdan oldin ovoz berish huquqlaridan foydalandilar saylovchilarimiz. Hozirgi vaqtga qadar barcha uchastkalarda saylov jarayonlari boshlandi va hech qanday murojaatlar yoki shikoyatlar kelib tushmadi. Sizlarga doimo qo'shimcha ravishda keyingi saylov jarayoni borishi bo'yicha ma'lumotlar berib boramiz. Saylov jarayonlarini ochiq, oshkora hamda demokratik talablar asosida o'tkazishni ta'minlash uchun bir paytda bizda O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi tomonidan akkreditatsiyadan o'tgan 34 nafar hamda xalqaro kuzatuvchilar va chet davlatlar vakillari viloyatimizda faoliyat yurityapti. Shu bilan bir qatorda barcha uchastkalarda okrug tomonidan tegishli mandat rasmiylashtirilgan har bir partiyadan bir nafar jami 9,540 nafar kuzatuvchilar ham ishonchli vakolatli vakil ham partiya kuzatuvchilari sifatida, shuningdek 860 ta uchastkada fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlaridan kuzatuvchilar okrug tomonidan mandatlar to'liq berilgan saylov kodeksiga muvofiq shu jarayonlarda ochiq shaffof o'tishini birgalikda ta'minlayapti kuzatuvchi sifatida.